Assalomu alaykum. Biz shu kunlarda davlat organi xodimlarining yoki mansabdor shaxslarning ijtimoiy tarmoqlar orqali uzr so'rab chiqish holatlariga tez-tez guvoh bo'layapmiz. Lekin shu o'rinda bir necha kun avval o'qituvchilarning ham uzr so'rashlariga guvoh bo'ldik. Xo'sh, bizga ta'lim va tarbiya beruvchi bu oliy maqom ustozlarning uzr so'rashlari aslida qanchalik to'g'ri? Mutaxassislarning fikri bilan qiziqamiz. Meni avvalambor rahmatli otam fizik matematik o'qituvchi bo'lganlar. Va bizni oilada muhit ham aynan ta'limga bo'lgan nihoyatda katta e'tibor tufayli shakllangan. Jamiyat shu asosda rivoj topib boradi. Eng asosiysi bugungi kunda ota birlamchi o'g'il qiz uchun namuna timsoli. Ya'ni oilada siz o'zingizni qanday tutsangiz, uyda kitob o'qisangiz va farzandlaringiz bilan biron-bir ilmiy mushohadalarga kirisha olib, farzandingizga har bir bo'g'ini bo'yicha gapirib bera olsangiz, farzandda ilmga, o'qishga va kelajakka intilish tug'iladi. Agarda faqatgina uyda o'tirib siz pul to'g'risida, mol dunyo, amal va mansab to'g'risida gapirsangiz, farzandda ham demak zug'um va zo'ravonlik ostida shu narsalarga erisha olishi mumkin degan tafakkur shakllanish tabiiy hol. Lekin jamiyatda o'qituvchini obro'sini joyiga qo'ymasdan turib uni taraqqiyotni belgilash mushkul bo'lsa kerak. O'qituvchini bir narsada so'zi, hayotiy tajribasi, ibratdan namuna olmagan o'quvchi ertaga nimaga mehr bilan katta bo'ladi? Mana sizga bitta savol. Siz ham o'quvchi bo'lgansiz, men ham o'quvchi bo'lganman. O'sha bizni hali bilmagan dunyoyimizga olib kirgan o'qituvchi-ku. Jamiyatda yurish, turish, odob qoidalari, ma'naviyatimizni shakllantirgan, saboqlarimizni ziyo nuqtai nazardan bizga taratuvchi nur sifatida kirib kelgan o'qituvchi edi-ku. Bugun ko'p narsada haqsiz bo'lib qolgan o'qituvchining obro'si tiklanayotganligida butun xalq xursand. Inchunin men ham o'qituvchining farzandi sifatida, o'zim ham diplomim bo'yicha o'qituvchi sifatida. Hozir ham kasbiy nuqtai nazardan jurnalistika yo'nalishidagi oliy o'quv yurtlaridan birida ta'lim beraman. O'qituvchini qayirib, o'qituvchini mulzam qilib, aybi faqatgina dars berish va himoyasiz bo'lganligi uchun uni boshida qamchi sindiraversak, ertaga u o'quvchisini oldida kim degan odam bo'ladi? Bir sizga savol. Mana har bir maktabni joylashuv nuqtai nazaridan o'qituvchi o'sha hududlarga yaqinroq joydan keladi ishga. Endi siz faraz qiling, quda, anda, qarindosh, urug' ota bo'lib tursa agarda, farzandlarini ko'z oldida mulzam bo'lgan o'qituvchini obro' qadda asoligini kim tiklab beradi? Va qanday tiklab beradi? Uzr so'raymiz, ha bilmay qolmiz, men aytmadim, boshqa narsa qildim deb aytadigan bo'lsak, bu birlamchi narsa. Lekin uni shikasta qalbini ertaga yana ilm bera olishga rag'bat topa oluvchi kuch sifatini qanday yana yo'naltira olishimiz mumkin? Bosh egilgan odamni boshini ko'tarish uchun bir kun kerakmi? Bir oy, uch oy, besh oy. Ertaga rafiqasini oldida, yoki turmush o'rtog'ini oldida tili qisiq bo'lib qolmaydimi? 10 yil ishlab, 30 yil ishlab topgan narsang shu bo'ldimi? Hammani oldida faqatgina bosh egib turibsan degan fikrlarni o'rtaga tashlaydigan bo'lsak, ertaga o'qituvchi bo'lishga qiziquvchilar soni ortadimi? Pandemiya sharoitida uyda o'tirganimizni ko'rdik. Dars qilib ko'rdik farzandlarimiz bilan. Ha? Eng kamida ingrab yubordik. Qachon maktablar ochiladi? Qachon ta'lim muassasalariga farzandlarimiz qaytadi dedik. O'qituvchining qadrini shunda bildik. Albatta o'qituvchini obro'sini ko'taramiz. Bu siz iloji yakka yagona yo'l shu deb ta'kidlab turilgan bir paytda qaddini ko'tarishimiz lozim bo'lgan insonni ko'ksidan itarishimiz odobsizlik eng kamida. Bundan ortiq so'zlar ham bordir balkim. Lekin ularni izhor qilishdan ko'ra o'zimizga o'zimiz savol beraylik. O'qituvchi bo'lib men agarda bir bolaga 40-45 daqiqa dars bera olganimda bir haftada, bir oyda qanchalik umrim ketardi asabim va uning mevasini qachon ko'rar edim deb. Biz o'sha o'qituvchini holiga o'zimizni qo'shimiz kerak. O'sha inson tufayli nimalarga erishayotganligimizni his qilishimiz kerak. Ana undan keyin qancha gapirsak, qancha mulzam qilsak, agar shuni joiz deb bilsak, shunda o'rinli bo'lardi. O'qituvchi bo'lib ishlab ko'rmasdan, o'qituvchini ichiga, uni dunyosiga kirmasdan, uni mas'uliyatini his qilmasdan turib va uni hayotiy tamoyillarini yaxshi anglamasdan turib, uni har qo'yga solaverish bugungi kunning gapi ham emas, bugungi kunning siyosatiga ham va albatta ertangi kelajakka ham xizmat qiladigan vosita emas.
Mana keyingi paytlarda juda ham ya'ni ta'lim jarayonida bitta narsa bo'lyapti, ya'ni bitiruvchi o'quvchilarimizning oliy ta'limga kirish darajasi. Lekin bu yerda-chi bir yoqlama yondashib qolmaslik kerak. Biz bitiruvchilarning hammasini oliy ta'limga kirg'izish bilan 98-100% qilish emas. Bu bitiruvchilarimizning bandligini, ya'ni u kimdadir bilim iqtidor bo'lgan bolalarimizni oliy ta'limga, kasbga bo'lgan iqtidor bolalarimizni to'g'ri kasb tanlashga o'rgatishimiz kerak. Men xuddi mana shu, ya'ni hukumatimiz tomonidan yoshlarimiz bitirgandan keyin ko'chada yurmasin va har xil oqimlarga kirib qolmasin. Ya'ni bizning o'zbeklarda bekorchidan xudo bezor degan naql bekorga aytilmagan. Mana shu narsani tartibga solish uchun aytilgan jarayonni ba'zi bir ta'lim muassasalarida balki noto'g'ri qabul qilinyaptimi? Bu yerda biz bitta narsani bilishimiz kerak. Sinfda 35 nafar masalan Vazirlar Mahkamasining 140 sonli qaroriga binoan 35 nafar o'quvchi o'tiradi. Biz bularning hammasini bir xilda oliy ta'limga kiradigan o'quvchi qilib bilim berolmaymiz, chunki har bir bolada iqtidor har xil. Qabul qilish jarayoni bor. Mana shu jarayonlarda xato ketayotgan joylar bor. Bu uchun ustoz aybdor emas. Yo'q, buni ildizini qarash kerak. Agar shu maktabda bitiruvchilarning hech qaysi oliy ta'limga kirmagan bo'lsa, unga boshqa tomondan yondashish kerak, o'rganish kerak. Lekin u yerda oliy ta'limga kirishini xohlamaydigan o'quvchilar bo'lsa-dagi, bunga ustoz aybdor bo'lib, ota-onalarning oldida uzr so'rashi, menimcha, ustozning degan maqomga to'g'ri kelmaydigan jarayon. Bu joyda ta'lim maskanida sog'lom muhitning yo'qligidan darak beradi. Demak, bu ta'lim muassasasida birinchi navbatda sog'lom muhitni shakllantirish lozim.